O'yla va boy bo'l. Napoleon Hill. Boylik qo'rg'oni sari sizning kalitingiz. Ushbu kitobni o'qib, o'zingizda ko'ra olmayotgan yangi qirralaringizni kashf etasiz. Boylik, muvaffaqiyat, omad, baxt, saodatga yetaklovchi maqsadlar sari intilasiz va bu maqsadlar to'g'ri va aniq ekanligiga e'tiboringizga havola etilayotgan kitobni o'qish davomida amin bo'lasiz. Keltirilayotgan fikrlar, qarashlar, tamoyillar sizni befarq qoldirmaydi. Boylikni o'zingizdan nari itarmang, uni o'zingizga qarab torting. Siz kim bo'lishingiz, yoshingiz, ma'lumotingiz va mashg'ulotingiz turidan qat'iy nazar, boylikni o'zingizga qarab tortishga qodirsiz. Ammo uni nari itarishingiz ham mumkin. Mana shuning uchun ham boylikni o'zingizdan nari itarmang, uni o'zingizga qarab torting, deb ta'kidlaymiz. Mazkur bo'limda siz qanday qilib pulga ega bo'lishingiz to'g'risida hikoya qilinadi. Siz boy bo'lishni xohlarmidingiz? Buning uchun ochiq dangal bo'ling. Albatta xohlaysiz. Yoki siz boy bo'lishdan qo'rqasizmi? Balki xastadirsiz, shuning uchun boylikka ega bo'lishga xohish yo'qdir. Unda avvalgi kitobimizdan hikoya qilganimiz Milo Johnson boshidan kechirgan voqeani shunchaki yodga keltirmoq kerak. Bordiyu siz shifoxonada yotsangiz ham, misoli Jorj Stefekdek, boylikni o'zingizga qarab tortishingiz, o'qish bilan mashg'ul bo'lishingiz, fikr yuritishingiz, o'z vaqtida rejalar tuzishingiz mumkin. Hatto shifoxonada karavatida yotib bo'lsa-da o'ylang. Biz muvaffaqiyat qozongan kishilarning mavqe, martaba, ya'ni amalga ko'rsatilishi jarayonini o'rganamizda, ularning ko'pchiligi qo'liga o'z-o'zi kamolotga yetkazish haqida kitoblar tushib qolganidan keyin o'z muvaffaqiyatlarini sanashga kirisha boshlaganiga bir necha bor amin bo'lganmiz. Bunday kitoblarni yetarli baholamaslik mumkin emas. Kitoblar sizni yangi mardonavor dasturlar sari ruhlantirib ilhom beradi. Ular hayotingizni munavvar qilishi mumkin. Kimki o'z baxtini izlayotgan bo'lsa, men unga to'xtab, tin olish va o'ylashni tavsiya etaman. Ishoning, baxtli onlar oyog'ingiz ostidagi maysalar hamda g'unchalardagi tonggi shudring tomchilaridan-da ko'proq.